Bu tabiiy tosh bo'ladi. Bu bo'lsa tabiiy mramor bo'ladi. Bu mramorning kuni bu eng qimmat Eron oqsimi bo'ladi. Mashinalar shunday aralashtirsalar, do'stlar, 20 yilga garantiya beriladigan, umuman rangi o'chmaydigan bruschatkamiz tayyor bo'ladi. Bu bruschatkamiz zo'r tomoni do'stlar, high-tech fasonda bo'ladi. Eng qizig'i do'stlar, aytganimizdek 10 yil, 20 yil olib o'tishani, boshqa narsa tushani hech nima bo'lmaydi. Undan tashqari mana shu uyimizga 160 kvadrat metrga bruchatka xizmati, undan tashqari sokel qismini qilib berishgan. Sokel qismini eng arzoni pagona metri 380 ming so'mdan boshlansa, xuddi shunaqangi holatda qilib bersalar, 60 sm dan yuqori bo'lsa, do'stlar, 500 ming so'mdan qilib berishayotgan. Bruchatkamizga keladigan bo'lsak, do'stlar, eng arzoni 1 kvadrat metri 120 ming so'mdan boshlab turib 140 ming so'mgacha bo'ladi. Yo, menga xuddi shunaqangi holatda high-tech fasonda qilib bersalar, 1 kvadrat metrini narxi do'stlar 140 ming so'mdan bo'lar ekan. Bu narxlar ichida Vodiy, Toshkent, Sirdaryo bo'ylab dastavka, ustanok, ustaqi mahsuloti mutlaqo bepul, qolgan joylarga kelishilgan holatda kimgadir qiziq bo'lsa 1 yil garantiyasi, servis mutlaqo bepul. Zakaz berish uchun akalarimiz domenlar pastda qoldirdik. O'zi nima deb o'ylaysizlar? Uyga bruchatka qildirgan yaxshimi yoki asfalt? Kommentda o'z fikringizni qoldiring.